Do'stlar, bugun biz Roblox videoda mana qo'riqchidan qochishimiz kerak bo'ladi. Bu video uzoq cho'zilib ketishi mumkin, chunki bosqichlar juda ham ko'p. Xo'p, 100 ta bo'lganimiz uchun hammaga rahmat. 100 ta obunachiga erishdik. Hattoki 100 tadan ham oshib ketdik. 105 ta bo'ldik. Buning uchun от души hammaga rahmat. Quvonchim ichimga sig'maydi, chunki 100 ta obunachi bo'lish meni kichik orzuyim edi. Chunki bilasizlar, meni obunachilarim unchalik tez ko'paymaydi va ko'p bo'lib ketmagan. Bu kanal yaqinda bo'ldi, gapirmaymiz boshqa. Ko'rdinglarmi, obunachilar, gapirmasam men o'ta olaman, bo'lmasa o'ta olmayman. Hop. Hop. Yaxshi. Hop. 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 Yaxshi. Ключ bor ekan, ochamiz. Ye? Urish kerakmi? Ha, urish kerak ekan. Bola, men bilmayman. Ah, tushdik. Ha, tugmani bos, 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 bos. Oh, bosdim, bosdim. Ye, o'l, tutib oldi. Qaytadan. Bos, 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 bos. Nariyoqqa ketganiga. Bos, bos, bos. Qani hozir omadlimanmi yoki yo'q, shuni sinab ko'ramiz va omadsiz ekanman. Vah! Shuni oshalayda va oh, o'tolmadim. Yana ushlab oldi. Bu safar 100 tali o'taman, obunachilar, qaranglar. Mana o'zinglar guvoh. 100 tali o'taman bu safar. Bo'ldi, asabim buzildi mana. Nima bo'lyapti? Obunachilar, sakryapman-u. Va, qoch. Qoch, endi o'ta olaman, lekin aytib qo'y. Nima bo'lyapti? Va nihoyat chiqdim, obunachilar. Zerikib ketdim. Videoni pavza qilishimga sabab ko'p safar endi omadsizlikka uchradim. O'sha pavza qilgandan keyin bittada o'tib ketdim lekin. Shunaqa bo'ladi o'zi, obunachilar. Hop. Yo'q, yo'q, yo'q. Katta ketmaslik kerak edi, tezroq, tezroq. 100 tali chiqaman, ishoninglar. Mana videoga olyapman. Ha, chiq. Ana chiqdim. Yaxshi. Yaxshi atlet. Yaxshi. Ha, qani? Yaxshi atlet, atlet. Yaxshi. Ha. O, nihoyat. Ikkitali qo'ri yaxshida. O, endi tugma mana shuni ochardi. Obunachilar, bilmasanglar, bilib qo'yinglar. Nima qiladi? A, lapatka olishimiz kerak. Yo, meniki, meniki. Ha, meniki. Oldimmi? Yo'q, olmayman. Endi qanday ochaman? Ha, olman. Hop. Hop, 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 hop. Bo'le, chiq, lavalikon. Hop. Nima, bot hozir yiqilib o'lib ketadi. Men yiqilib o'lib ketdim. Demak, men bot ekanman. U qandaysiga o'tib ketyapti? Bittada o'tib ketyapti. Men yarimtada o'tib ketaman, obunachilar, qaranglar. Hop, bom. Bu yerda men bilan, yana tushib ketdim. Sos, yaxshi, spam point bor ekan. Hop, uchinchisiga turmaslik kerak, darrov sakrab ketish kerak. Tushib ketadi-da bu obunachilar. Hozir ana nimadir o'tadi-da, bu yoqqa yuring deb qo'ygan. Fuy, tosh o'tar ekan, u yerdan qanday o'tamiz? Hop, qanday o'tishdi bir yo'li bo'lsa kerak. Davay, yugurdik, yugurdik. Ana, mana shu yerga o'tib olishimiz kerak ekan. Hop. Qani u? Qani? Ke? Yo, bu yoqdan kelamiz. Juda kimi? Yo'q, qoch! Madalib ketdi. Ya, tuhmatga qoldim, obunachilar. Nima o'tirish kerak shu yerda, короче. Voh, kelyapti. Oh. Endi anga borish kerak, anga keyin yana bitta o'tish kerak. Qoch. U maydalanib ketdi deb o'ylagandim uni, lekin tirik qolibdi, yaxshi, братишка. O, bu yerda anaga kirib olish kerak. Bu. Voy, burash kerak. Bur, bur, bura, bura. O'shanda eshik ochiladi. Qoch, balki ulgurarmiz, balki ulgurarmiz. Да, ulgurar ekanmiz qochib ketishga ham. Men bir marta o'lib olamizmi deb o'ylabman, yo'q, o'lmaymiz ekan. Qo'lyapti. A, yo'q, shu yerda to'xtab qoldi, u qolib ketdi u bot. Ha, tushib ketdim. Keling, keling, брат, брат, лох qilamiz obunachilar. Vau, o'xshamadi. Va, va, o'xshamadi, o'xshamadi. Qoch. Qoch. Bam. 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 Yaxshi. Yaxshi, atlet. Yaxshi. Yaxshi. Bu yerga tushdim. Farqi yo'q, men o'taveraman. Bam, bam, bam. Ye, omadsizmanmi, bolalar? Kommentariyga yozinglar. Nega o'tolmayman? Sababini yozinglar. Endi omadsiz deyish shart emas. Uf, nihoyat o'tdim. Va bu yerdan buni bosish kerak menimcha. Bosdik. Bu qayerga chiqdik? Bu yoqqa, u yoqqa qulay ekan, bu yoqqa boramiz. U katta joy ekan, qanaqa o'tib ketamiz? O'tamizmi sakrasak? Yo'q, sakrasak o'tib bo'lmaydi. Qanaqasi o'tib ketishim? Energetik ichar ekanmiz-ku, bola, ko'rmagan, qaranglar. Bir, ber energetimni. O, ich, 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 ich. G'um, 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 g'um. Voy, kayfi bor obunachilar, вообще. G'um. G'um. G'um, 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 g'um. Unchalik ham qiyin emas ekan. G'um, g'um, g'um. Yaxshi. Yana sekinlashib qoldim. Hech narsa yo'q. Bu bitta nima qilish kerak endi? Yaxshi, bunda buni ochish kerak. Yaxshi, ochdik. Bu yerda tugmani bosing deb qo'yibdi. Yaxshi, bosdik. Va nimadir ham bo'ladi endi. Mana qo'yamiz. Och ana, ye, nega buni oldim? Mana ochish kerak. Yo'q. Ye, tushib ketaman. Hop. Oh, sakrash. Hop. Ay, yaxshi bo'ladi. Nima kutyapti bizni bu yerda desam? Voy, sekin yuradigan kutib, ye. Ye, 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 ye. Ye, sakrab, sakrab sal tezlatsak bo'lar ekan, lekin ye. Yo'q, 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 itarma. Na, na, sakra olaman. Na. Endi oddiy tezligimizga qaytdik menimcha. Nima deb qo'yibdi? Yaxshi, o'tamiz. Bu yoqqa ekan. Ye, tushib ketdim. Hop, hop, ye. Sakramayapti cho'ta. Ye, tiqilib qolsam anaqa bo'lar ekan. Hop, yaxshi. Hop, yaxshi. Hop. Ye, mana shu yerga o'tolmayman. Vam. Bam. Endi 100talik o'taman. Manga qizig'i ham yo'q o'tishga. Nihoyat bo'ldim. Va bu yerda buni burash kerak. Yaxshi, buradik. Endi qaysini burash kerak? Endi da ana qizilni burash kerak. Voy, bu ham. Voy, o'tolmay, o'tgan joyimiz u pastdagi. Xo'p, ikkinchisi ham to'g'ri. Endi uchinchisi qayerda ekan buni bosadigan? Ana, uchinchisi topdim. Va ha, menda reja bor. Mana o'lsa, ta shu yerdan paydo bo'lamiz. Endi yana qaysini bosish kerak edi? Nima chiqdi? Ada, he, pastdagini bosish. U yerga qanday boramiz, obunachilar? Shunday tushsak bo'larmikan? Voy, yaxshi. Yaxshi, o'lib yuborsak bitta, yana o'sha yerdan paydo bo'lamiz. Va yaxshi, chiqmayapti buyog'i. Chiqishi kerak emas o'zi. Mana shu yerdan o'tib ketsak bo'ladi. Yaxshi. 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 Bo'ladi. Bo'ladi. Hozirchaga bo'ladi. Shu ham nima bu? Shamol itarami? Yo. Nima qilish kerak? Shamol itaradi, biz sakrashimiz kerakmi? Vuy! Vah! Bitta o'lib qolsak qaytadan bo'lib ketadi, shuni bilasizlarmi, obunachilar? Shuncha yo'l isrof bo'ladi keyin. Aytdim-u. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Bam, bam, bam. Va nihoyat bo'ldim. Nima qilishimiz kerak endi? O, mana shu ichiga tushdik. Xo'p, nima bu? Xo'p, oshpaz kutib turgan ekan. Endi nima, qanaqadir qurol kerak bizga, obunachilar. Qoch! Vah! Ha, ana qurol bor ekan, ana. Katta qanaqadir bombami, nimadir. Va ana mantiq qosqin. Nimadir ham otadi hozir, pirog otadi menimcha, ana. Pirog otyapti, o'ldirib tashlash kerak, obunachilar. Vah, ko'rmayapti ekran. Va o'ldirdim. Yaxshi. Yaxshi. Ma, pullar. Pullardan ol. Yaxshi. Xatga borishimiz kerak biza. Qurol o'zimda turaversin-da. Bironta mehmon kelib qolsa, o'ldiramiz shu bilan. O, bosib, boyagi joy-ku. Buni bosib bo'lmas ekan. Xo'p, nima qilsak bo'ladi biza bu yerda? Ana yerda tugma bor ekan, o'shani bosib qo'yamanchi. Hop, hop. Buni ham bosib bo'lmas ekan-u. Qaysini bosish kerak? Da, menimcha topdim. Ta, topibman. Da, yuring deb qo'yibdi bu yoqqa strelka ko'rsatib. Vuy, dumalashni, kalla, bechorang kallasi, umurtqalari sinib ketdi. Rahm, shafqat yo'q Robloxda. Hop, hop. Sakrasak tezroq bo'ladi menimcha. Yo, sekin bo'lar ekan. Shu lazerlardan o'tish kerak. Shunday o'taveraman. Yo, bola o'tishimiz kerak. Nima qilib bo'lsa ham o't. Bola o'lib ketdimi? Obunachilar o'lib qoldi. Yo, bu yoqqa yaxshi. Yaxshi, bu yoqqa. Ha. Endi qayoqqa? Qayoqqa? O'lmadimmi? Qanaqa? Ko'rdinglarmi, obunachilar, atletika qilib o'tib ketdim. Fint qilib o'tib ketdim. Xo'p, bu yerda nima qilishimiz kerak? Chindan tepada nimadir bor. Da. Tugmani bosing deb qo'yib, har ehtimolga qarshi bosamiz. Va menimcha to'g'ri narsa uchun olamiz. Da, tushundim men. Uchtani olib kelishimiz kerak obunachilar. Вообще azob. Azob uqubatlar ichida qolib ketdim. Ikkita bilan o'tsak bo'larkan-ku. Har ehtimol qarshi uni ham olib qo'yamiz. Balki keyingi bosqichlarda kerak bo'lar. Olamiz, bo'ldi, yuramiz. Men boshqa bosqichlarda kerak bo'lmaydi deb o'ylayapman nimagadir. Vuy, boss bilan jang qilishimiz kerak. Mana shu bilan, ha, tushundim. Mana bossni joni. Ye, nima qilyapsan, ot? Ye, joni ketmayapti. Na. Ye, obunachilar, o'zi jonim o'ldi-yu mani. Voy, buni joni. Men yengilaman bunaqada obunachilar. Yoki yutaman. Bo'ldi, yutarkanman. Pastdagi uni joni. Qara, joni sekin ketyapti desam, tez ketyapti desam, chumolida sekin ketyapti. Na. Ma qo'riqchi, sen bundan battarga loyusan. Na. O, pullarni olish kerak bolalar. O, hamma pulni olish kerak. Xo'p, endi biz qayerdan qochamiz? Mana yerdan qochamiz. Balki shu yer, qani? Da, mana o'tirar ekanmiz. Aha, oldi yaxshi ko'rinmi? To'rtta. Yaxshi ko'rinmayapti menga. Mana shunaqa ketaveramiz, bo'ldi. Shu qayerqadir keldi, obunachilar, tushaymi yo'qmi, bilmadim. Yur. Tushib ko'raylikchi, qayer bu? Chiqing deb qo'yibdi, nima go'sha. Mashina ham ketib qoldi. Xo'p, bu yerga qanday qilib chiqsak ekan? Chiqolmaymiz-da. Qanday qilib chiqamiz? Mana obunachilar. Sotiladi. Qanaqa qo'ysa ekan buni? Mana qo'ydim. Chiqib bo'lmay, chiqdim. Yaxshi, va endi yana tepaga. Tezroq chiq. U vertolyot, hech bilmagandim bolalar. Robloxda vertolyot bo'ladi deb. 3. Uchyapti, yaxshi. Qayerga uchadi bu endi? Da, yutdik obunachilar, chunki hozir mana meni qo'riqchi qilib qo'ydi endi o'zini o'rniga. Da bola, yutdik. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Endi bizning yangi maqsadimiz 200 ta obunachilar. 100 ta bo'lganimizga uchun hammaga rahmat. Menimcha bu videodan ham 200 ta yig'sak bo'ladi.